insult sabablari xavfli omillari insult miyada qon aylanishining o'tkir buzilishi bo'lib bu kasallik o'choq'li yoki umumiy nevrologik belgilarning paydo bo'lishi bilan ta'siflanadi kasallik o'lim ko'rsatkichi bo'yicha yurak qon tomir va onkologik kasalliklardan so'ng uchinchi o'rinni egallaydi insult holatlarining qariyb uchdan ikki qismi keksa odamlarda sodir bo'ladi insult rivojlanish sabablari va xavfli omillari insultning sababi miya yarim sharlaridagi qon tomirlari tiqilishi va yorilishi natijasida kelib chiqqan miyaning muayyan hududidagi qon aylanishining buzilishidir ushbu tiqilishning sababi emboliya va tromboz bo'lishi mumkin miya arteriyasi yorilishi gipertoniya tug'ma qon tomirlar nuqsonlari zaif qon tomirlar devori anavrizmalar jiddiy jarohatlar sababli paydo bo'lishi mumkin insult rivojlanish ehtimolini oshiradigan omillar quyidagilardir birinchi yosh odam qancha yosh kattaroq bo'lsa bosh miya insulti rivojlanish ehtimoli shunchalik baland bo'ladi qon tomirlarining holati yoshga qarab yomonlashadi va surunkali kasalliklar miya qon aylanishining buzilishiga ta'sir qiladi bu yosh bilan yanada og'irlashadi ba'zi dorilarni qabul qilish ba'zi dorilar uzoq muddat foydalanish yurak kasalliklari rivojlanish ehtimolini oshiradi estrogenlarni o'z ichiga olgan oral kontraseptivlar insult rivojlanish xavfini oshiradi arterial gipertoniya ayniqsa kontraseptivlarni qabul qiluvchi yoki homilador ayollar ehtiyot bo'lishi kerak yomon odatlar ayniqsa chekish Müğüm, spirtli ichimliklarni ortiqcha iste'mol qilish va chekish insult uchun muhim protokatsion amil hisoblanadi sigaret va spirtli ichimliklar birgalikda yurak qon tomir kasalliklarini rivojlanish ehtimolini sezilarli darajada oshiradi va bu o'z navbatida insultning yuzaga kelishiga yordam beradi boshqa kasalliklar qandli diabet arterial gipertoniya fabrik kasalligi periferik tomirlar kasalligi uyqu arteriyalarining stenozi boshqa yurak qon tomir kasalliklari tasnifi bir necha turdagi insult ishemik insult miya infarkti bu eng ko'p uchraydigan turi bo'lib u taxminan sakson foiz holatlarni tashkil qiladi ushbu turdagi insult miyaning muayyan bir hududida qon aylanishining keskin tanqisligi hisoblanadi gemorragik insult miya ichidagi hematoma. bu miya muayyan qismining qon bilan jarohatlanishidir barcha holatlarning taxminan 10 foizini tashkil qiladi keng tarqalgan insult bu massiv insultlarni birlashtiradigan atama keng tarqalgan insult og'ir insult turiga xos bo'lib umumiy miya alomatlari bilan namoyon bo'ladi lakunar insult bu ishemik insultning bir turi ushbu turdagi insult kichik arteriyalarning cheklanganligi bilan tavsiflanadi bu nom inyeksiya bu suyuqlik tarkibiga kiritilgan infarktli lakunalarda joylashganligi sababli berilgan statistik ma'lumotlarga ko'ra lakunar insult ishemik insultning 20% ni tashkil qiladi erkaklar va ayollar o'rtasida taxminan teng miqdorda kuzatiladi ko'pincha bu patologiya 48-75 yoshdagi shaxslarda tashxislanadi lakunar insultning eng keng tarqalgan sababi arterial gipertoniya fonidagi aterosklerozdir. orqa insulti bu insult turi orkamiyadagi qon aylanishining keskin tanqisligi hisoblanadi orqa insultining paydo bo'lishi sababi ko'pincha miyaning ishemik yoki gemorragik insulti hisoblanadi insultning besh foizi boshqa noma'lum sabablarga ko'ra rivojlanadi